Toshkentda birovning Lasittisida yosh ona va uning 2 yoshli qizini urib yuborib, ularning o'limiga sababchi bo'lgan 18 yoshli yigitga jinoyat ishi qo'zg'atildi. Poytaxt ichki ishlar bosh boshqarmasi xabariga ko'ra, voqea 4-sentyabr kuni soat taxminan 11:00 da Shayxontohur tumani Shofayz ko'chasida yuz bergan. Boshqa shaxsga tegishli bo'lgan Lasettini tegishli hujjatlarsiz boshqarib ketayotgan 18 yoshli yigit, 22 yoshli ayol va uning 2 yoshli qizini urib yuborgan va boshqaruvni yo'qotib, qarama-qarshi yo'lga o'tib, 51 yoshli haydovchi boshqaruvidagi Spark'ga to'qnashgan. Oqibatda ona bola voqea joyida og'ir tan jarohatlari tufayli vafot etgan. Avtomobil haydovchilari shifoxonaga yetkazilgan. Yo'l transport hodisasi yuzasidan Jinoyat kodeksining 266-moddasi 3-qismi bo'yicha jinoiy ish qo'zg'atilgan.